Assalomu alaykum, hurmatli Uzan kanalining obunachilari va mehmonlari. Xush kelibsizlar ushbu videoga va sizlar bilan men ismim Lazbek. Ushbu videoda men sizlarga O'zbekistondan furalar narxini ko'rsataman. Hammalar so'ragan furalar bor, faqatgina diqqat bilan tomosha qilinglar. Qanday boshladik, marhamat qilib tomosha qilinglar. Agarda sizga birorta texnikani yoki mashinani narx kerak bo'lsa, shunday yana kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda men siz so'ragan texnikani yoki mashinani narxini albatta chiqarishga harakat qilaman. Birinchi fura men 2016-yil ishlab chiqarilgan 550 000 km yurgan. Narxi 65 000 dollar, telefon nomerlari 97lik 709 2099. Holati yaxshi, xarajati yo'q. Polnisyu ishga tayyor ushbu fura. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib aniqlasangiz bo'ladi albatta. Mana keyingi fura Volvo 2005-yil ishlab chiqarilgan 800 000 km yurgan. Narxi 35 000 dollar, telefon nomerlari 90lik 555-33. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor ushbu fura. Toshkentdan sotuvga qo'yilgan. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashingiz mumkin albatta. Mana keyingi fura 2013-yil ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi, xarajati yo'q, ishga tayyor, ishlab turibdi ushbu fura polnisyu. Narxi 65 000 dollar, telefon nomerlari 90lik 710-0102. Mana ekranda o'zlarining rasmini ko'ryapsizlar, holati ideal. Mana keyingi tigaj 2016-yil ishlab chiqarilgan, men 500 000 km bor yo'g'i yurgan. Narxi 57 000 dollar, telefon nomerlari 97lik 741-4404. Tigajni o'zi sotiladi. Balonlar 85-90% qolgan. Mana keyingi fura 2010-yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi, balonlar 50% qolgan. Narxi 517 million so'm, telefon nomerlari 97lik 750-13-03. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor. Tigaj bilan pritsep birga sotiladi. Narxi yana bir aytib o'taman, 517 million so'm. Mana keyingi fura DAF Euro 6. Ushbu fura 2014-yil ishlab chiqarilgan, narxi 70 000 dollar. Telefon nomerlari 97lik 224-20-20. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor. Poli pritsep 2011-yil ishlab chiqarilgan. Mana keyingi fura DAF 105 modeli 2011-yil ishlab chiqarilgan ushbu fura, holati a'lo. Ushbu furaning narxi 55 000 dollar, telefon nomerlari 99lik 442-92-26. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor. Mana keyingi texnika tigaj sotiladi, DAF Euro 5 2014-yil ishlab chiqarilgan, 659 000 km yurgan. Narxi 49 500 dollar, telefon nomerlari 99lik 497-71-55. Mana keyingi fura MAN TGS 2012-yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi, xarajati yo'q, tigajni o'zi sotiladi. Narxi 47 000 dollar, telefon nomerlari 99lik 032-70-37. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor, tigajni o'zi sotiladi. Mana keyingi fura Mercedes-Benz Actros MP3 2011-yil ishlab chiqarilgan, 830 000 km yurgan. Narxi 55 000 dollar, telefon nomerlari 90lik 588-64-00. Mana keyingi tigaj Volvo FH Euro 6 2014-yil ishlab chiqarilgan, rastamoshka qilingan, pashti yangi desak ham bo'ladi. Narxi 70 000 dollar, telefon nomerlari 93lik 962-99-59.
Mana keyingi fura DAF Fritze bilan birga sotiladi. 2010-yil ishlab chiqarilgan avtomat. Narxi 517 million so'm. Telefon nomerlari 99lik 481 9303. Mana keyingi fura DAF Euro 6 2014-yil ishlab chiqarilgan. Pritsep 2011-yil ishlab chiqarilgan. Ushbu furaning narxi 70 ming dollar. Telefon nomerida 97lik 224 20 20. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor ushbu fura. Mana keyingi fura MAN Pritsep bilan birga sotiladi. 2003-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 300 million so'm. Telefon nomerlari 97lik 756 50 52. Ushbu fura hozir ham ishlab turibdi, holati yaxshi deyaptilar, noqta yana xarajat qilish kerak. Mana keyingi fura Mercedes-Benz Actros 2007-yil ishlab chiqarilgan, 940 ming kilometr yurgan. Narxi 45 ming dollar, telefon nomerlari 91lik 109 50.00. Holat yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor. Mana keyingi fura ham Mercedes-Benz Axir 1840 modeli. Ushbu fura 2008-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 25 ming dollar. Telefon nomerlari 90lik 717 7039. Holati nun, xarajat qilish kerak ushbu furaga albatta. Mana keyingi fura MAN Euro MAN Comfort Euro 3 2012-yil ishlab chiqarilgan, 240 ming kilometr yurgan. Balonlari 90% qolgan. Narxi 65 ming dollar, telefon nomerlari 97lik 790 92 13. Ushbu furani tigaj va pritsep modellarida sotiladi. Tigaj narxi 47 ming dollar, pritsep 18 ming dollar. Adellarda sotilsa, pritsep 2013-yil ishlab chiqarilgan, Turkiyadan olib kelingan, adashmasam. Mana hurmatli Uzan kanalining obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rdingiz, bu uchun sizlarga kattakon rahmat. Agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bittagina alangali like bilan poddasha qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan bo'lsaman. Ismim Lazbek. Xayr, ko'rishguncha videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat.